Assalomu alaykum qadrli YouTube ahli va bizni kuzatayotgan obunachilarimiz. Efirda Dima Inventor. Xullas do'stlar, bizda innovatsion yangilik, Tunukafon stanoklari sotiladigan makoniga keldik. Xullas, kanalda yangi bo'lsangiz, like va podpiska tugmalarini bosib qo'ying. Bu yerda birinchi qo'ldan olasiz Tunukafon stanoklari. Har xil dizaynlar ishlab chiqaradi. Bu yerda hozir boshqa joyda ham Tunukafon sexlari bor. O'zlarini o'shga olib kirib reportajimizni davom ettiramiz. Qadrli do'stlar, Tunukafon peshanaga kelgan kichkina stanokchalari va jodalari hozir tayyorlari shulardan ekan. Bu yerda yangilari davom etyapti mana. Qadrli do'stlar, hozir biz ish jarayonidamiz. Bu yerda ustalar hammasi qo'li-qo'liga tegmasdan faqat stanok yasayapti. Xullas, bu stanokimiz menimcha 330lik stanok bo'lish kerak, adashmasam 330lik stanok. Bu yerda brend Mustang degan brend bo'ladi. Bu yerda hozir yozuvlarni yozishga ulgurmayapti. To'g'risiga men ham kutilmaganda kelib qoldim. Ishlashlari zo'r, hamma tomondan qulay, yengil ishlaydi. Ish kachistasiga javob beradi. Telefon raqamlarini opisaniga yozib qoldiramiz. Manzillarda esa aytaman, Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kamar qishlog'idan syomka qilyapmiz. Bemalol manzillar lokatsiyaga tashlab qo'yamiz, xudo xolasa telefon qilaverasizlar. Ustalar, birinchi qo'l eng qizig'i, hozir qilayotgan ishlarni ham birma-bir video syomka davomida ko'rsatib o'tamiz. Qadrli do'stlar, balkim ovozim pastroq chiqayotgan bo'lishi mumkin, lekin biz mana sexni o'zlarini sexiga kirdik. Xullas, tokerning stanoklar, prezning stanokidan Tunukafon stanokining oldi qismlari saqlanmoqda. Bu yerda esa o'sha Tunukafonga oid narsalar shlifovka qilinmoqda. Qadrli do'stlar, telefon qilasizlar, video yoqqan bo'lsa like bosasizlar. Biz hozir katta firmasiga kirib, ish jarayonini qaytadan o'sha bukish jarayonlarini amalda ko'rsatib beramiz. Qadrli do'stlar, xullas, bu yerda usta akamiz Tunukafon stanoklarini burchak oladiganini yasayapti. Hop, bitkanlari ham bor ekan. Zakazdan ortinmayapti ekan usta akamiz ham, hozir bitkanlaridan tayyor, chala tayyor holatda munosib bor ekan. Keyin bitkanlaridan bulari bor ekan mana hozir. Lekin zakazlarni turdan qilib berasiz usta aka, zakazlarda. Burchak oladigan doppicha deydi, hali yana nima deydi? Rumbikmi, bir bolalar degan turlari bor. Men o'zimcha tushunolmayman, lekin bular endi 100% tushunadi. Xullas, telefon nomerlarini hozir narxnavolarni so'rab o'tamiz usta akamiz, hali hozirgina savol kelishi bor ekan, qilib olsin. Qadrli do'stlar, xullas, bitgan stanokchani video syomka qilib beryapmiz sizlarga. Qanaqa kesimni ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, xullas, hozir bu yerda Tunukafon stanoklari emas, endi buni burchak oladiganlar yasaydigan joyga chiqqanmiz. Razmeri bor, ha? Zakaz katta bu. Ha, o'zi zakaz bo'yicha shunaqa katta yasalgan, ha? Xullas, burchak olishini ko'rsatib beramiz. Xullas, yengil harakat bilan bitta bosganda o'sh pichoq maslani keskanda kesadi. Aka, bularda narxnavolari, misol uchun hozir dizayniga qarab, bittasi kapalak chiqaradi, bittasi burchak oladi, shunga qarab narxlar o'zgaradimi yoki bitta narxda bo'lsa farqi yo'qmi bu narsani? Manolari bor, kompleklari bor. Ha, kompleklari bor. Ularning narxi qanchadan? 650 000. 650 mingdan deyapti. Narx sal arzonlashtirib berasiz, ha? Ha, 650 000. Bular 650 000 zakaz bo'yicha ekan. Degana rasmiyda bu. U yangi o'sha qilib turganingizchi? Yulduzcha deyiladi nomi. Narxi necha pulmi? Kelishilgan holatda arzonroq qilib beraveramiz deyishyapti. Xullas, bu yerda tunuka ko'p emas ekan o'shani hisobiga. Yengil bitta harakat bilan bemalol yoshroq bola bo'lsa ham bemalol kesaveradi. Xullas do'stlar, mana bitta shu bukilgan tayyor, ha, qo'lingizdagi tayyor menimcha. Mana qo'lingizdagi tunukacha tayyor chiqarilgan o'sha. Ha, o'shandan chiqqani bo'ladi. Bunisi boshqa, bunisi boshqa, bunisi boshqa emas. Xullas, sizga hozir ikki tomonda kesadigan bo'lsa ham o'shanga qarab narx o'zgarib boraveradi, xullas-a? Yo'q, o'sha ikki tomoni mana kesadigani mana shu 650 ming. 650 ming, ha. Mana ham 650 ming. Bu ham 650 ming. Bunisi juda arzonroq, kelishtiraveradi. Qadrli do'stlar, video syomkamiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kamar qishlog'idan bo'lyapti. Xo'sh, lokatsiyaga qaraydigan bo'lsak, lokatsiyamizda o'sha Leonpred ing'irchoq yo'lida Leonpred Karobka zavodi reklamasi turadi. O'sha yerdan kelib, opisaniyaga telefon raqamlarini yozamiz. Telefon raqamlarida burchak oladigan uchun deb yozgan bo'lamiz. O'shanda keyin bemalol telefon qilib, shu nomerlarga telefon qilib bog'lansalaringiz bo'ladi. Qadrli do'stlar, endi katta sexga kiramiz. Tunukafon, Tunukafonni o'zini bukilish jarayonlarini ham qisqacha ma'lumot berib o'tamiz sizlarga. Qadrli do'stlar, bu yerda har xil dizaynda qilingan Tunukafon reklamasi turibdi. Sizlar ko'rib turganlaringdek, bu yerda hozir nomlarini ham o'zim to'g'risi gap tushunolmayman. Ichkarida bolalardan so'rab surishtiramiz. Lekin o'sha bitta bilganim, ichida shokolad nimasi uzori borligi, o'sha Aruya deyishardi, adashmasam. Xullas, sokillari ham bor. Sokillari kerakmi sizga, nimasi kerak? O'sha kerakli narsalar haqida to'liq ma'lumot olaverasizlar. Telefon raqamlarini opisaniyaga qoldiraman. Burchak oladigan Adelni, Tunukafon stanoklari uchun Adelni, keyin
tunika fondni o'zini uchun adeli. Masalan, rulonda olib kelib sotishadi, bu yerda optik baza. Bazasiga olib kirib video syomkani davom ettiramiz. Qadrli do'stlar, katta sexga chiqdik. Xullas, bu yerda tunika fondni bukib chiqarib beradigan joylari ham bor. Samres, qanaqangi samres kerak sizga? Masalan, tunika fondga oid samreslar xullas bu yerda optik narxlarda. Kileylari ham bor ekan, ko'rdingiz do'stlar. Har xil turda samarizlar var. Xomashyo var ekan. Xullas sizlar oqtanib yurmaysizlar. Shu joyda ishni bitirib ketsalar ham bo'ladi. Bu yerda har xil metraj qilib yozgan. Mana masalan 0.35 tinkasini aytyapti bu yerda. Taxminan 20 metr atrofi bor. Xullas bular sotuvga tayyorlab qo'yilgan. Xullas zakazga yasalganmi shunaqa? Hozir buni so'raymiz. Xullas bu yerda mana qangi kamyob, sliv, shunga o'xshagan narsalar ham ishlab chiqaradi. Orqa tomoniga ham o'tamiz buni. Mana bunday tiyaga deydimi buni nomini bilmayman. Har xil dizaynlari bor ekan buni. Turba mahsulotlari ham bor ekan. O'zlarida eng qizig'i xullas bet optik baza. Mana bazani ko'ryapsizlar kattaligini. Xullas betda tunika fondga oid narsalar. Xullas prognostil chiqadigan joyi ham bor ekan. Prognostil chiqadigan joyi ham bor. Tunikalarni optik narxda beradi. Narxnavolariga hozir to'xtalib o'tamiz. Endi bu yerda hozir kattalar boshliqlardan yo'q ekan. Ko'ryapsizlar, har xil turidan bor. Xullas maloshni deysizmi, atinkovka deysizmi, qanaqa deysiz? Qizil deysizmi? Karshnovoy deysizmi? Turidan bor. Hozir orqa tomonga o'tamiz. Katta sexda o'sha bukilish jarayonlarini ham ko'ramiz video so'ng orqali. Qadrli do'stlar, hozir biz Avet mahalliga ro'paraga qo'yganligimiz hisobiga bu yerda ustasi yo'q ekan. Ishlashlarini burlab video chiroyliroq chiqadi deb reklama qilmoqchi edik. To'g'risiga hozir Avetga chiqib ketib qolganini aytyapti. Plazma xizmati ham bor ekan. Plazma xizmati. Sizlar o'sha qanaqadir narsani kesish kerakmi? Har xil dizaynlarda kesaveradi. Bular o'zlari o'sha bergan razmerlaringda chizadi kompyuter grafika orqali, kompyuter orqali bunga buyruqni beradi. Bu apparat o'sha narsani kesadi. Xullas, qalinliklarini so'rab surishtiraman desam, mutaxassis yo'q ekan hozirgi holatda. Xullas, majburladik ustalarda. Nargis sex. U birinchi seximiz edi, shlipovka apparat. Frezerni apparatlari bor. Hozir bu yerda o'sha asosiy katta sexda orqa tomonidamiz. Xullas, bir so'z bilan aytganda tunika fond stanoklari ipidan ignasigacha hamma narsasi shu yerda chiqadi. Telefon qilasizlar, nomerlar opisaniga yozib qoldiraman. Kerakli ma'lumotlarni o'zlaridan so'raysizlar. Xullas, bular bu yerda o'zlari bukib chiqaradi. Hozirgi sizlarga ko'rsatgan apparatlar nima ko'rsatdim sizlarga? Turba ko'rsatdim, slif ko'rsatdim, kazero karniz deydimi, shunaqa narsa ko'rsatdim. O'sha narsalarni amalda bukib ko'rsatishadi hozir. Xullas, mana qanga katta apparatlar ham bor, press. Turidan bor xullas, stanoklarda ham. Ozgina shovqin, videoga sal ali nima bo'lsin deb adetga chiqqan joyida yulib chiqdim bolalarda, hozir mana press jarayonlarini ko'rsatyapti. Hozir tunika fond bukishlarini ham ko'ramiz. 2 metrli narsani bukyapman deyapti. Endi biz jini qishloq sharoitida turamiz, o'shani hisobiga gaplarga e'tibor bermaysizlar. Bizda hali 2 metr degan gap bo'lmaydi. Xullas, bu o'zlaringiz stanoklar, ha? Mana ko'rinishi yo'l bo'yidagi. Yo'l bo'yida syomka qildik, syomkaning boshida bor edi bu. Xullas, o'sha Mustang brendi ostida telefon nomerlarini opisanga yozib qoldiramiz. Hayda qayta-qayta gapiryapti demanglar. Xullas, men videoni bo'lib-bo'lib syomka qilib turganligim uchun gapimga ozgina tutilib qolyapman. Bu 4.32 stanok. 4.32 stanok. Xullas, yo'l bo'yida turgani 3.32 stanok edi-da. Bunisi devorchasi 2 kilik yo'l. 2 sm, ha? Bu hozirgi 1.5 qayradi. Bu 1.5 sm-ga qayradi. Bittada 2 tane birdaniga bir ko'raveradi. Xullas, qadrli do'stlar, bir so'z bilan aytganda optik baza. Tunikalarning narxini so'ramoqchi edim, aytayapman, boyagidek nimalarni ko'rmadik, xullas, kattalarini ko'rmadik. Bu yerda hozir turbalarda uchini gofra qilishga moslashgan kichkina stanokcha. Bola ham yasa berilami? Yasa berilami bunaqa narsa ham? Qadrli do'stlar, bunaqa nomi nima deyilardi? Vasovka deyilami buni? Valsovka, valsovkalar, chig'iriq valsovka deyilar ekan, mana aytib ikkinchi davomi turibdi ekan. Shunaqa narsalarni ham yasab beraveradi ustakalarimizni. O'zlariga telefon qilib murojaat qilaverasizlar bemalol, qanaqangi savol so'roq bo'lsa. Qadrli do'stlar, xullas, materiallar Xitoy ekan. Materiallar Xitoy ekan. Karnizlar metri nech pul aka? Xo'sh, karniz Toshkentlar bor. Xo'sh, mana bu. Ha, bu yoqda. Ha, sepilganlar 9.5 ming so'm metri. Metri 9.5 ming so'm. Istalgan gilda bor. Ha. Turini qizig'i yo'q, ha? Siliflar ham o'sha qalin yupqasiga qarab o'rtacha 35lar 15 ming so'm va atinkovkalar 13 ming so'm metr. 13 ming so'mdan. Bu yerda hozir nomini nima deymiz men tushunmayman, to'g'risi 0.35lik adashmasam, ha, buni qalinligi. 35 bagan Xitoy. Bagan Xitoy, ha, narxi 35lar narxi 53 ming so'm. 53 ming so'mga to'g'ri keladi metri. 33lari 50 ming so'm.
33'ler 33, 33 mal olsa basa gerek ya 33 ha? Bala bana 33'ler ha. Ha bir adı tırttı yani. Ha. İşte şu süper tiyancı demeyi ise. 50 miyiz o metre? Metre 30 makrilerimiz var, o 30 makrilerimiz. Ha. Metre 45 miyiz o? Metre 45 miyiz o? Bagan ya. Normal bagan değil erken. Hullas. Kilo oraslar, optum bazası ha kebete. Optum bazası. O bir deyem, maloş neyim kanaka, ok mu? Toşken, toşken ok eken, normal. 30 iş, tamazı 52.500. Tamazı 52.500 son metre. Kereklerini bana büyütme bir oraslar. Hullas bet birinci kol herkesler de. Birinci kol. Bir de tünüke fondu hullas bazası. Şetke keladı, şetten ki metre aşkılı fatıladı. Körüyesle öz şu başka malumatı kerek yem yok benimse. 37 maloş ne? 37, 37, 37 maloş ne bir adı tuttuken. Toşken. Metre 56.500 sum. Metre 56.500 sumdan. Tımızı pımızı kanaka mı? Tımızı değilerdi. Tımızı değilerdi. Sımızılarımız 37'ler 56.000 sum. 55.500 sum. Sımızıları. Şimdi bu yerde sizler benimce bana kanka prognozlarım çıkarı verirsiniz. Özlen ya. Prognozlarım çıkarı verirsiniz. Bunlar kalın yukarıya karar nakli özgârı var orada. Yani rengi denem ecretli adamı. Yok rengi kalın yukarıya da farklı bir hılas. Rengi bakıyor. Rengi bir yok, misal narhı bir kıl ha, rengde kızığı yok, kalın yukarıya karar, narhı özgârı var orada. Boya gepleşkenimizde plazma hizmeti en bar dedi, orkada video sömkesini kıldım onu. Bu plazma hizmeti kilişil orada, telefonu kalın, kilişil orada. Kadirli dostlar, video sömkemiz Farg'ona vilayeti, Büvayda tümeni, Kemer kışlağıdan. Arenter, toşni arenterge olaydigan bo'lsak, mahalliy sıvı orkasıda, sıvamız var, mahalliy sıvamız, doktorxona deydimi, nima deydi? Shunaqan orkasidan bo'lyapti. Xullas, shu yerda o'zlarga kerakli ma'lumotlarni olaverasizlar. Telefon raqamlarini opisaniga yozib qoldiramiz. Video yoqqan bo'lsa like tugmasini bosasiz, kanalda yangi bo'lsangiz obuna tugmasini bosing. Hammaga keyingi darslarimizda uchrashguncha xayr deb qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat hammaga.